Quyonchilik bilan shug'ullansammikan degan tasavvurga kelgan ham yurtlarimiz bo'lishi mumkin va ular ishni qanday boshlasam bo'ladi degan savol bilan ham ko'p yuzlanishadi. Shanba kuni 20:00 da markazda ko'rsatuvni tomosha qilish orqali biznesni qanday qilib boshlash va yaxshi niyatga qanday yetish mumkinligi haqida bilimlarga ega bo'lasiz. Va endi yana bir Qashqadaryodagi vaziyatga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Bir fuqaro bir hududda, demak ekinlar ekish bilan yillar davomida shug'ullangan qurilish ishlari boshlayman deganda esa qo'shnisi bunga qarshilik ko'rsatyapti. Biz u qora yoki bu oq demoqchi emasmiz. Shunchaki mas'ullarning e'tiborini aynan mana shu masalaga qaratishlarini so'ragan bo'lardik. Bizga musorxona, kulxona aytdi. Shuni tozalab, balalarimni bir qo'limga bala bir qo'limga teshacha bo'lib ekin ekkanmiz, daraxt o'tkazganmiz xo'jayinim bilan birga. 70 yoshni qarshilagan o'g'li ona 10 yildan buyon 9 nafar farzandga ham onalik ham otalik qilib kelmoqda. Onaxon uyining yonidagi yerdan bino qurilishini boshlagan, ammo ularga 25 yoshli qo'shnisi turli yo'llar bilan to'sqinlik qilyapti. Lekin qiganda o'lgan taqdirizga bak qarashiqqa borib bir narsa qilaman o'zimni. Qarshidi, mallikka o'lim chiqa aytib qo'yasizga. Vaholanki o'g'loy ona oilasi bilan yerdan ekin ekib 40 yil davomida foydalanib kelgan. Lekin men shuncha yildan beri yoki yer kerak, mana shuni beringlar deb so'raganda biz berardik. G'ishda terishni boshladik. Qaysi 10 ta qator terilgandan keyin milsalarni chaqirib, uchastkovoy mahalladan anolarni chaqirib kelib, o'zi qo'llarini kesib ularning aytishicha qo'shni qiz menga yerni berasizlar yoki uning o'rniga pul berasizlar deb aytayotgan ekan. 40 million, 30 million pul so'raymiz. Yoki yerni berishimiz kerak ekan, yoki summani berishimiz kerak ekan. Biz uncha pulni bera olmaymiz. Xalq tilida kadastr deb nomlanadigan tashkilot rahbarlari ham aynan shu fikrda. Bir vakil keldi-da, men dedi, borib so'rab beraman dedi. Qancha desa bera olasizlarmi dedi. Oraga pul aralashib kalavaning uchi topildi. Mahalliy hokimiyat va yer mulk kadastr tashkilot xodimlari qo'shni qiz so'rayotgan pul summasidan manfaatdor bo'lishmasa yaxshi. Necha marta hokimiyatga borgan bo'lsak, hech ham ishimiz bitmaydi. Mas'ul vakillarga qo'ng'iroq qilib tusha olmadik. Tuman hokimligi va kerakli tashkilotlar muammoga e'tibor qaratmasa, amaliy yechim yana janjallar orasida qolib ketadi. Kim kambag'al deb ayta oladi? A 5 ta ho'kiz bo'lsa, 1 ta moshin bo'lsa, bizdan batarmasizlar-ku. A biz 3 ta ro'zg'or qilamiz.